Barchangizga assalomu alaykum bola. Sizlar bilan Darwin. Bugungi videomizda uh, mod obzor emas yoki survival emas, umuman boshqa mavzu. Bugungi video men YouTubedan ketayotganim haqida bo'ladi va nima desam bo'ladi? Men bu Minecraft o'yinini orqasidan ko'p narsalarga erishdim. Do'st orttirdim, aka-uka, opa-singillarni ko'paytirdim. Va men bu o'yinga rahmat aytmoqchimanki, YouTube'ga kirib kelganimga 2 yil bo'ldi, lekin 2 yildan beri menda aktiv yo'q va shuning orqasidan men YouTube'dan ketmoqchiman. Qaytmasligim bu sizlarga bog'liq. Xullas, sizlarga aytmoqchi bo'lgan gapim shu edi. Bu oxirgi video. Hammangizga xayr.